internet orqali uy ijaraga olmoqchi bo'lgan fuqaroni aldashdi ammo jabrlanuvchi ichki ishlar xodimlariga murojaat qilgandan so'ng jinoyatda gumonlanayotgan shaxslar qo'lga olindi ikki nafar firibgar fuqaroni uy ijaraga beramiz deb chuv tushirishdi yunusobod tuman ichki ishlar organlar faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limining ma'lumotiga ko'ra akbar va iskandar ismli shaxslar oldindan til biriktirib internet saytlarining birida 250 aqsh dollarga uy ijaraga beriladi deb yolg'on e'lon berishgan e'lonni ko'rgan sardorbek ismli fuqaro ular bilan bog'lanadi oldindan 100 aqsh dollari berishi kerakligini aytishadi keyin o'sha zalog berish uchun shoxsaroy to'yxonasi oldi ko'rishadigan bo'ldik kechqurun 11 o'n bir o'n bir yarimlarda shoxsaroy to'yxonasini oldiga chiqib telefon qilganimda vaqtlar bo'lmayotganli boshqa ishlar bilan ushlanib qolayotganliklarini aytdilarda o'rnimga akam chiqadi pulni olad mayli dedim bitta bola keldi piyoda keyin 100 aqsh dollar pulim berdim telefon qilsam telefon orqali gaplashgan bola telefonga javob bermadi 2-3 kun javob bermadi undan keyin o'chirib tashladi nomerimni oradan shuncha vaqt o'tsa-da, qo'ng'iroqlari javobsiz qolayotgan fuqaro ichki ishlar organlariga murojaat qilib qonunbuzarlarga nisbatan chora ko'rishlarini so'raydi yunusobod tuman ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi xodimlarining tezkor tadbirlari natijasida gumondorlar qo'lga olinib tergov bo'limiga topshiriladi tergov bo'limining ma'lumotlariga ko'ra jinoyatga qo'l urgan shaxslarga tegishli uy aslida bo'lmagan birovning puliga ko'z tikib shu ishga qo'l urganliklari ayon bo'ldi heigim borib olib keldi pulni kelgandan keyin pulni bo'lishib oldi keyin ularni nomerlarini o'chirib qo'ydik telefon to'g'risi o'chirib qo'ydi. bulardan pul berishimiz kerak edi odam xijolat telefon telefonni o'chirib qo'ydi qilgan ishimizdan pushaymonmiz iloji boricha kechiringlar boshqa unaqa ishga aralashmaymiz и boshqa odamlarga ham maslahat beramiz bunaqa yo'li bilan oxiri boy bu narsani va skandal aniqlanib ular o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining bir yuz sakkizinchi moddasi ikkinchi qismi b bandi bilan gumon qilinishi tariqasidga ishga jalb qilingan hozirgi vaqtda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda hurmatli yurtdoshlar toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi sizlardan internet saytlarida uyni qidirishda hushyor bo'lishingizni so'raydi uyni va hujjatlarni ko'rmasdan ijara shartnoma qilmasdan hech kimga hech qachon peshona teringiz evaziga topilgan pullarni berib yubormang ogoh bo'ling